Bizning ezgu maqsad xalqaro xayriya fondimiz 2017 yil tashkil topgan prezidentimizning qarorlari bilan. Hozirgi kunga kelib bize bir qancha shu kasallarni asosan bizda kam ta'minlangan oila boquvchisini yo'qotgan, shu oilalarning bolalarini fonddan xayriya ajratib bilan operatsiyalarga yordam berib kelmoqdamiz. Mana bu yilga kelib bize bu yil bir 7 viloyatga chiqib, o'zimiz birgalikda viloyat hokimligi, tuman hokimliklari bilan birgalikda mahalla qo'mitalarining raislari bilan birga shu oilalarni o'rganib, kam ta'minlangan oilalarni o'rganib, shularga yordam berib kelinmoqda. Mana hozir bize bir qancha bir 10ga yaqin respublikada joylashgan Samarqand mana viloyatida, Qo'qon shahrida, Farg'ona viloyatida shu katta-katta banisalar bilan birgalikda o'sha joyini o'zida operatsiyalar o'tkazilyapti. Joyini o'zida shu Toshkentga kelmasdan o'shalarga bize yordam xayriya fondidan mablag' ajratib, shularni oyoqqa turg'izishga yordam beryapti bize. Murad va Mahfuza Jizzax viloyatidan keldim. O'g'lim tug'ma yurak nuqsoni bilan 2-guruh nogironi 2011-yil bildik xabarini. Juda og'ir anaqa bilan yurdik. Mablag'imiz yetmadi. Biz shifokorga kelganda shifokor bizga Ezgu maqsad fondini tavsiya qildi. Fond yordam bergani maqsadda o'g'limni muvaffaqiyatli yaxshi operatsiyadan o'tkazdik. Shunga biz tashakkur aytishga fondga keldik. Mana shu fond kelganimizdan beri ko'rdik. Bizga ham juda katta ko'p yordam, ko'p oilalarga ham, muhtoj oilalarga ham yordam beryapti. Haqiqatan fond asoschisi Mirabror Usmonov, joylari jannatdan bo'lsin. Alloh rozi bo'lsin. Fond rahbarlariga, xodimlariga mingdan-ming tashakkur. Rahmat, hozirda yaxshiman. Ezgu maqsad fondiga katta rahmat.